Spark haydovchisining xatosi sabab bir oila jigarini yo'qotdi. Ko'chada xizmat olib borayotgan inspektor avtohalokat tufayli vafot etdi. 2026-yil 31-iyul kuni soat taxminan 23:30 da O'zbekiston tumani O'qchi mahalla fuqarolar yig'ini hududida ayanchli yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. 1996-yilda tug'ilgan haydovchi mast holda Spark rusumli avtomashinani boshqarib kelayotib, tungi xizmatni olib borayotgan. Inspektorni to'xtash haqidagi qonuniy talabiga bo'ysunmasdan uni urib yuborgan. Oqibatda serjant Hayitbek Karimjonov og'ir tan jarohatlari bilan shifoxonaga olib borilgan. Ming afsuski, ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan u jonlantirish bo'limida vafot etgan. Hayitbek mana shu transport vositasini yo'liga chiqib to'xtatmaganda buni balkim boshqa insonlarning hayotiga zamon bo'lgan bir haydovchi. Bu qotil haydovchi. Serjant Hayitbek Karimjonov 2022-yildan ichki ishlar organida xizmat qilgan. Uning ortidan qadrli onasi, suyukli ayoli, 2 nafar farzandlari qoldi. Holat yuzasidan O'zbekiston tuman prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 266 hamda 117-moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Haydovchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlangan hamda shu kunning o'zida unga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Millar ko'rsatuvi inspektorning oila a'zolariga hamdardlik bildiradi. Biz xodimni harakat xavfsizligini ta'minlash borasida amalga oshirgan barcha ezgu ishlarini hech qachon unutmaymiz.